Nima, o'shalarimiz bor, zammamiz bor. Chakana bo'yicha Habibjon bor. Men o'zimga chiqsalaringiz ham ko'rib beramiz. Endi bu yerda kim olib kelgan, to'g'ri, sizlar hech qaysilari tanib Bo'ladi. Bo'ladi. Pastga tushing, arzaga olib tushadi. Shundan birdan to'lovlargacha qildirib, band qilib, agar o'tsangiz ro'yxatdan, kreditni ham chiqarib olib ketasiz. Istiqlol kafedan keyin o'zimizga kiritilgan bank. Masalasi yo'q aka. Shunga ham, masalan, kimda qanaqa narsa bo'lsa, boshqa joyga chiqolmasdan aka, shu yerda birdan qilib berish kerak. Shunday. Nima anullar bo'lsa, chiqingizlar aka, men shuncha etajda o'taman. Qo'yamiz, saytlarimiz. Kafedan keldim. Guliston mahalla fuqarolar yig'inidan. Shu yani o'zini o'zi band qilgan shaxsga shu kredit ajratib berishadi. Shu 17 million ajratgan, shu biza mahalla biriktirilgan bankda Salim aka degan odam bizlar bilan gaplashdi, yubordi, yo'nalish berdi. Shu yerga borasiz, shunday qilasiz, hamma elektron pochtasi, boshqa hammasini olib keldim o'zi. Qaysi soha? O'zini o'zi band qilish, shu bankda o'zi amalga oshirishdan bo'ladi. Shu Qaysi sohaga? Bizdan keyin mebel sohasi. O'zi mebel ishlab chiqarish. Mebel ishlab Aka, chiqarish. tushasiz, hozir mana arzaga olib tushadi. O'sha sizni birinchi tashiymiz. Biz ham skoringizni tekshirib ko'ramiz. Agar o'tsangiz, birdan o'zingiz o'zingiz band qilib, shunda to'lovlarni qildirib, и birdan заявка qilib chiqarib berib bilamizda, masalan, bugungi kunda. Aytdilar, сразу chiqib. Ha, сразу chiqsangiz bitadi, nima bo'lmasa. Bironta muammo bo'lsa, mana arzaga chiqasiz yo menga tepaga chiqsalaringiz ham, biz o'zimiz ham ko'rib beramiz. Bo'ldi, rahmat.